Assalomu alaykum, mani uzoqdagi yaqinlarim, musofirda yurgan jigargo'shalarim. Sog'misiz, salomatmisiz? Ahli xonadoningiz tinchmi? Muborak ro'zai Ramazonida o'zga yurtlarga hormay, tolmay mehnat qilib, ro'zalarda qiynalmay yuribsizlarmi? Allohim sizlarni o'z panohida asrasin ilohim. Amin. Mana bir oydan buyon islom dinimizda muqaddas bo'lgan ulug' oy Ramazon oyining oxirgi kunini o'tkazyapmiz inshaalloh. Alloh taolo ushbu muborak kunlarning fayzu barakotini yog'dirsin. Sizlarga va ahli oilangizga mukammal va barchamizni dunyoyu oxiratda aziz oqibatimizni xayrli qilsin ilohim. Amin. Mana shu ro'zai Ramazon oyida barcha qilingan toat ibodatlarimiz, o'qilgan namozlarimiz Alloh dargohida qabuli mag'firat aylasin. Amin. Bizni sizni yetkazgan Robbimizga hamd sanolar bo'lsin ilohim. Qalbimiz nurga, ezgu niyatlarga to'lgan ushbu saodatli damlarga cheksiz shukurlar bo'lsin ilohim. Amin. Ojizlik qilib, bilib qilmay, bilib bilmay tilimiz, dilimiz, nafsimiz ila qilgan gunohlarimizni afv etsin ilohim. Amin. Mana shu ro'zai Ramazon kunida bir she'r yodimga tushdi azizlarim. Sizlar bilan mana shu she'rni baham ko'rmoqchiman. Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Alloh deb bo'zlagan qalblar tayanchi. Iymondan yorishgan ko'zlar ishonchi, ro'zadan poklangan dillar quvonchi. Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Qur'onning ilohiy nurila qonib, gunohdan, g'iybatdan, laindan tonib, shu kunga yetkazgan yuzlari yonib, Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Alloh deb sajdaga boshin qo'yganlar, tilida, dilida haqni suyganlar, qalbida ezgulik hissin tuyganlar, Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Siz borsiz ulug'dir inson degan nom. Zulmatga chekingay shumligu g'irrom, siz bilan go'zaldir dunyo ham mudom. Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Ey sinovdan o'tganlar, bir oy ro'za tutganlar, halol luqma yutganlar, hayitingiz muborak. To'kilgandek yaproqlar, to'kildi ko'p gunohlar, sizdan rozi arvohlar, hayitingiz muborak. Laylatul Qadr tunlar, Allohim degan unlar, qaytarlikdan u kunlar, hayitingiz muborak. Sajdadadir boshimiz, ko'zda to'la yoshimiz, yaratgan yo'ldoshimiz, hayitingiz muborak. Azizlarim, yana bir bor hayit bayramingiz muborak bo'lsin. Ushbu saodatli kunga yetkazgan Allohimga hamdu sanolar bo'lsin deb qolamiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur azizlarim.